Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, jinoyat qidiruv bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Chilonzor tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1988-yilda tug'ilgan Saidovning xonadoni ko'zdan kechirildi. Bu jarayonda katta miqdorda sintetik giyohvandlik vositalari, 2 dona elektron tarozi hamda giyohvandlik moddalarini qismlarga ajratish, qadoqlash va iste'mol qilishda foydalaniladigan turli moslama va buyumlar borligi aniqlandi. Ashyoviy dalillar xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Ushbu shaxs qo'lga olingan vaqtida uning yonida 7 ta o'ramda bo'lgan giyohvandlik vositalari aniqlandi. Xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Shundan so'ng uning vaqtincha yashash manziliga kirib, xonadon ko'zdan kechirilgan vaqtda 212 ta oq kukunsimon moddalar paketida 117 ta qora izolentaga qadoqlangan giyohvandlik vositalari va DLM idishda sarg'ishsimon, toshsimon modda borligi aniqlandi. Bundan tashqari 2 ta elektron tarozi va boshqa shu jinoyat ishiga aloqador bo'lgan ashyoviy dalillar olindi. Bu ishni qilishimga sabab o'zim Adnex Bet o'ynab qarzga kirib qolganman. 40 million qarzimni yopish uchun shu zakotchilikka rozi bo'lganman. Hech kimga bu yo'lga kirishni tavsiya qilmayman. Avvalambor Adnex Bet o'ynamaslikni, Forex bunaqa narsalar umuman o'ynamaslikni men sizlarga tavsiya aytaman. Qilgan ishimdan afsusdaman. Bu ishni oxiri bo'ydi. Yo'l yo qamalasiz yo oilangizga taqdir bo'lish eng yomon narsa. Xalqimizdan hammalaringizdan uzr so'rayman qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa bu yo'lga qaytib kirmayman. Iltimos qilib kechirishlaringizni so'rayman. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining ekspertiza xulosasiga ko'ra olingan moddalar turli ko'rinishdagi sintetik giyohvandlik vositalari bo'lib chiqdi. Jami og'irligi 1 kilogram 849 gramga teng bo'lgan ushbu zahra qotilning umumiy narxi 1 milliard 900 million so'mga teng ekanligi ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ushbu shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlab tergov harakatlari davom ettirilmoqda. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida katta miqdordagi zahra qotilning tarqalishi oldi olindi. Ko'plab insonlarning hayotini zaharlaydigan sintetik giyohvandlik moddalari to'xtatib qolindi. 1 kilogram 800 gramdan ortiq sintetik giyohvandlik vositasi 19 mingdan ziyon insonni zaharlashi mumkin edi.